Isroilova Zulfiya xalq shoirasi. Boshqa xalqlar o'rtasida shunday bir gap yuradiki, o'zbek xalqining qalbini she'riyat shakllantirgan deb. Shuning uchun xalqimga aytar so'zlarimni she'r bilan aytishga men bugun burchliman. O'zing tashna etding, o'zing suv tutding, qalbimdagi sahrom, daryomsan xalqim. Seni seva-seva men boyib ketdim, dunyo ichra topgan dunyomsan xalqim. Yurak chaqmoq tekkan osmon yuziday, lekin e'tiqodim, iymonim butun. Umrimda qilganim ozmi ko'pimdan, mehring daryosidan serobman bugun. Menga Navoiydan aytgin alla deb, lutfidan ongimga ziyo taratding. Qiynalgan olamga bo'lgin dalda deb, asli o'zing meni shoir yaratding. Yosh shuur, kurashchan tuyg'ular bilan sening taqdiringga mahkam tutashdim. Ne g'animlarla kurashganing on, ko'pning biri bo'lib malhamga shoshdim. Maktublar yozding sen, maktublar bitdim. Goh ko'zga nam qalqib, gohida xushbaxt, she'r bilan, so'z bilan qalbingga yetdim. O'sha qalb men uchun eng sharafli taxt. Hali bor oldinda o'tmagan burchim, o'tayman ko'zimda tirik tursa nur. Umrimdagi barcha risollar uchun o'ziga bek xalqim, senga tashakkur.